Keling, keling, keling. Mumkinmi? Ha, ha. Jinoyat qidiruv bo'limidan. Ixlos. Xo'sh, men tunov kungi ko'mir konida portlash bo'yicha keldim. Ha. O'sha yerda Ahmed degani bor edi. Ha. Qaysi palatadan topsam bo'ladi? Ahmedov nima? Ahmedov qazmaysizga. Xo'sh. Keda. Ha, mana. Ahmedovni siz travmatologiya bu birinchi qavatda bitta. Keyin xirurgiya yuboradigan yerda. Keyin urologiya tepada-da, 3-qavatda kardiologiya ham shu yerda, shu yerlardan topasiz.